Otamga men qarayman, evaziga otamdan qoladigan har narsadan voz kechaman, merosdan voz kechaman debdi. Aka-ukalar rozi bo'lishdi. Otasiga qarabdi, umrini oxirigacha xizmatini qilibdi. Xastalansa, boshqa bo'lsa, xullas bir otaga qancha xizmat qilish mumkin bo'lsa, farzandi qo'lidan qancha xizmat qilish kelsa, hammasini qilibdi. Ota rahmatli bo'pti, bu dunyodan ketibdi, umri so'ngiga yetibdi. Otani xizmatini qilgan, shaxsiy hayoti uncha rivojlanmagan, otani merosidan ham bir ulush unga tegmagan, kelishuv shunday bo'lgani uchun xullas juda qiyin ahvolda qolib ketibdi-da oilasi bilan. Ish yo'q, meros yo'q. Lekin sabr bor. Bir kun tush ko'ribdi. Bir kun tush ko'rsa, tushida bir nuroniy bir odam, bir yaxshi odam tushiga kirib aytibdiki, falon toshning tagini ko'tarsang 100 dirham bor. Lekin barakasi yo'q. Uyg'ongandan keyin o'ylabdi, 100 dirham bor tosh tagida, qaysi toshligini ham biladi. Lekin barakasi yo'q. Kerak emas debdi. Barakasi bo'lmasa nima qilaman? Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin endi iqtisod qilish kerak-da, dardi bor bir. Bola chaqasini boqish kerak, bir iztirobi bor-da ichida, o'shaning uchun tushlari shunaqa uni. Yana bir tush ko'ribdi, u tushida yana o'sha yaxshi odam tushiga kirib, falon toshning tagida 10 dirham bor. Lekin unda ham baraka yo'q. Alloh Alloh debdi, buni ham barakasi bo'lmasa nima qilaman debdi. Yana davom etibdi, yana ichidagi iztirob, yana bir kun tush ko'ribdi. Yana o'sha odam, o'sha yaxshi odam. Aytibdi, falon toshning tagida 1 dirham bor. Ammo barakasi ham bor. Uyg'onibdi, aytibdi, 1 dirham bor ekan, barakasi ham bor ekan, buni olaman debdi. Boribdi, aytilgan tosh tagini ko'tarsa, haqiqatan ham tosh tagida o'sha nima bor ekanda, 1 dirham pul bor ekan. Uyga qaytib kelib, endi 1 dirhamga o'sha payt bitta baliq berar ekan. Yo'lda kelayotgan ekan. Endi bola chaqasiga nimadir olib kelishi kerak-ku. Kunlardir och. Bitta baliq sotib olibdi, uyga olib kelibdi, baliqni ochsa, ichidan marvarid dur chiqibdi. 2ta. Endi u durni ham uncha narxini bilmaydi-ku. Bittasini ayoliga sovg'a qilibdi, mana taqib yurasan, chiroyli bo'lib, uyda maza bo'ladi. Ayoli ham xursand bo'libdi. Ikkinchisini bozorga olib borib chiqib sotibdi. Bir bu qimmatbaho toshlar bilan, dur gavharlar, marjonlar bilan shug'ullanadigan bir odam undan u nimani baliq ichidan chiqqan durni sotib olibdi. Bir miqdor pul beribdi. Bu uyga bozor uchar qilib, kam ko'stini to'ldirib, ozgina yana yonida pul qopti. Xursand bo'lib yotsa, kechqurun dusur-dusur, gupur-gupur eshiklari urilgan, qarasa podshoni lashkarlari kirib kelibdi uyga. Uni olib podshoni huzuriga olib borishibdi. Podshoh aytibdiki, "Mana bu durni sen sotdingmi?" "Ha, men sotdim." "Qayerdan olding buni?" "Bir baliqning ichidan chiqdi. 2ta chiqqan bo'lishi kerak. Bu hech qachon bitta chiqmaydi. 2ta bo'lishi kerak. Ikkinchisi qani?" Buni bittasi, bu ham qiymatli, ammo ikkitasi bir joyda juda qiymatli. Ikkinchisi qani? Ikkinchisini men ayolimga sovg'a qildim. Sen uni menga sot, qancha desang beraman. Qancha desang beraman debdi. Men sizga savol, qancha derdingiz? Hozir biz tomosha qilib turgan do'stlarimizga ham savolda. Qancha bo'ladi uni bahosi? Taxminan. Bu hikoyani aytib bergan odam o'g'lini qo'lida ko'tarib aytib bergan ekanda. Bu voqeani aytib bergan odam. Keyin o'g'ildan so'ragan ekan, kichkinagina bolachadan. O'g'lim, agar sendan podshoh so'raganda qancha so'rarding desa, o'g'il aytgan ekan, barakali 1 dirham so'rardim degan. Qarindoshlar orasida, aka uka, singil orasida nizo bo'lyapti, mulk talashish bo'lyapti. Bizni jamiyatimizdagi o'lchovlar, juda ko'p o'lchovlar noto'g'ri. Sal o'zimizga nisbatan xolis yondoshsak, shu mulk masalalarida, meroslar masalalarida, yer masalalarida, tomorqalarda aka-ukalar bo'la olmasdan bir qorindan talashib tushgan, birga katta bo'lgan, bir dasturxonda, bir o'rinda yotib katta bo'lgan, lekin shu bitta hovliga sig'may qolgan aka-ukalar, otalar, onalar qarib kasal bo'lib qolib, boyagi sen qara, o'zing qara, meni ishim ko'p, meni xotinimni jahli yomon, meni xotinim bizni oilamizga unchalik nima bo'lmayapti, onamga mehribonlik qilolmayapti, sen qara deb otalarni, onalarni yarim yo'llarda tashlab, qarigan paytda qiyin ahvollarda qoldirayotganlar uchun bu bir ibrat bo'lishi kerak emasmi? Albatta ibrat bo'lishi kerak. Bizni o'lchovlarimiz noto'g'ri. Qarang nima deyapti, yana aytaman, ming marta aytgim keladi. Men ota-onamga, otamga men qarayman, kasalligida nimasi bo'lsa hamma xizmatini men qilaman, evaziga merosdan voz kechaman. Sizlar iltimos shuni menga beringlar, shuni menga ravo ko'ringlar, shu ishni men qilayda. Nima dunyoga tegishli nima mol mulk bo'lsa sizlar oylar. Biz ham shunaqa bo'lishimiz kerak. Biz ham ota-onalarimizga xizmat qilish uchun aka-ukalarimiz bilan talashishimiz kerak. Men qilaman, men qilaman deb bo'lishib olishimiz kerak. Bir shaklda buni nima deydi? Oxirigacha bu imkoniyatlardan foydalanishimiz kerak. Chunki bir kuni keladiki, qo'lini ochib duo qiladigan lar yonimizda bo'lmasligi. Keyin eh deymiz, u ehlarning hech foydasi yo'q. Million millionlar sarflab oshlar berib, kim bilsin qanaqadir bir qimmatbaho toshlardan qabr toshlari qo'ygan deb zarracha mantiq yo'q. Bu johillikdan boshqa narsa emas. Kimni aldayapti? Bu yolg'ondan boshqa narsa emas. Odamlar nima, kimni aldamoqchi? Ya'ni odamlarni ko'zigami? Men otam uchun tirikligida qiladi bu xizmatini, talashidi. Men qilaman, men bunaqalar yo'q demoqchi emasman. Bunaqalar juda ham ko'p. Lekin bizga ko'rinayotgan narsalar, atrofga bunday diqqat qilib qarasak, alhamdulillah, masalan bizda menimcha qariyalar uyida farzandlari tirik ota-onalar bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Agar bo'lsa juda uyat.